Samarqand savxozidagi yaxshi xonadonlardan biri sotuvga qo'yildi. Ko'rib turganingizdek, yo'l yuziga zo'r yaqin hududda kamiga tupik ko'chada joylashgan. Mana bu joyda alohida qo'shni bilan birga o'tiradigan alohida qismlari ham bor. Manzil yaxshilab tushuntiraman. Samarqand savxoz mol bozordan o'tganingizdan keyin razvorot qilib kelasiz. Kiyim-kecha magin sotadigan do'konning yonidagi tupikda joylashgan. Xonadonimiz 6 sotuvdan iborat, 2 qavatli bu tomonda imorati ham bor. Hozir shu 2 qavatli imoratdan boshlab sizga ko'rsatib beraman. Birinchi qavatdagi o'ng tomondagi mana shu xonamiz mehmonlar uchun mo'ljallangan zal. Istagan odam yakkalik spani tarzida ham foydalansa bo'ladi. Bu tomonimizda esa oshxonamiz hamda oshxonamiz yonida sanozilga joy qoldirilgan. Birinchi qavatimizda to'liq batareyaga joy tashlab ketilgan. Ikkinchi qavat to'g'risida mana shunaqa terrasamiz mavjud. Bu yerda esa xol formatidagi mehmonxonamiz joylashtirib ketilgan. Keyingi xonamiz ikkita xonadan tashkil topgan. Bittasi spalni qilib foydalanish mumkin, ikkinchisi mansard shaklida bolalar uchun mo'ljallab yashasa ham bo'ladi, lekin tomlari baland ekan. Binoimizning eng chekka qismida kachelni xona, omborxona sifatida ham foydalanish mumkin, kichkina joy qoldirilgan. Bu tomonimizda ham yana yakkalik bitta xonamiz bor. Hozir ko'rgan uylarimizni ikkinchi etajiga to'liq panel bosilgan ekan va 100% pishgan g'ishtda qurilgan. Mana bu tomonda ham yana qo'shimcha imoratlar uchun ozgina mo'ljal qilib qo'ygan ekan. Notrar sifatida ham foydalanib, sex qilib, oilaviy foydalanishi mumkin yoki xona qilsa ham bo'laveradi. Hovlimiz ikkita yonida agarotlari ham bor. Kommunal tarmog'idan kanal suvi ham yonga kelgan ekan. Undan tashqari Wi-Fi o'rnatilgan, suv hamda svet mavjud. Narxi esa 70 ming dollar, ya'ni kelishiladi. Mana bu yerdagilarning telefon nomerini qoldiraman, bog'lanib mana shu hovlini sotib olsangiz bo'ladi.